Tokio 2020 Olimpiadasining so'nggi kuni O'zbekiston delegatsiyasi uchun o'ta muhim edi. Boks bo'yicha bahslarning cho'qqisi hisoblangan o'ta og'ir vaznli sportchilar o'rtasida hamyurtimiz Bahodir Jalolov finalda amerikalik bokschi Richard Torresga qarshi jang qildi. Qizg'in tarzda boshlangan jang hayajonli daqiqalarga boy bo'ldi. Birinchi raund biroz sokin o'tgan bo'lsa, ikkinchi raundda Bahodir Jalolov Richard Torresga bir nechta zarbalarni taqdim etdi. İkilik zarbası. Oh, kerrak holatda. Yana bitta kerak. Hozir Bahodir yana bir zarba. 3-chi raund ham o'z yakuniga yetdi va butun O'zbekiston kutgan natija yuz berdi. Va jang yakuniga yetdi. Jang yakuniga yetdi va barcha ko'rdi. Hakamlar 5-0 natija bilan Bahodir Jalolovning amerikalik bokschi Richard Torresni mag'lub etganini ma'lum qilishdi. Albatta. Albatta. Albatta Bahodir qadri do'stlar. Assalomu alaykum, mani qo'llab-quvvatlab turgan vatandoshlar do'stlar. Rahmat hammalaringizga bu yutug'im. Mustaqilligimizni 30 yilligiga bag'ishlayman. Rahmat hammalaringizga. Bu hammamiz yutug'imiz. Shu tarzda ham yurtimiz Tokio Olimpiadasining oltin medalini qo'lga kiritdi. Bu oltin davlatimiz mustaqilligining 30 yilligiga haqiqatdan ajoyib tuhfa bo'ldi. Olimpiya o'yinlari g'olibi, Olimpiada chempioni O'zbek Bahodiri, Bahodir Jalolov. Eslatib o'tamiz, 3 yil avval Bahodir aynan shu raqibini juda og'ir ahvolga solgan edi. Shunday qilib o'zbekistonlik sportchilar Tokio o'yinlarini 3 oltin va 2 bronza medallari bilan yakunladi. Mamlakatimiz madhiyasi yangrab o'tadi. The anthem of Uzbekistan.